obuna obunachilari mana bugungi video darsligimiz telegramdagi akkauntingizga ikki bosqichli parolni o'rnatishni o'rganamiz buning uchun biz Telegram kiramiz mana shunaqa holat yuz berishi kerak kirib olamiz va mana bu yerdan sozlamalar bo'limiga o'tamiz sozlamalarga o'tgandan so'ng maxfiylik va xavfsizlik ko'rib turgan bo'lsanglar kerak و باید اکی بونس خودلی پارال و پارال او روندش پارال ایسی انگیز در چکمه دیگه و یاد بود دامان با تلفون انگیز نیست با یاد انگیز یا bu parol bilan siz agar esingizdan chiqarib qo'ysangiz qaytib telegramga akkaunt ocholmasligingiz mumkin idaki ma'lumotlaringiz o'chib ketadi shuning uchun bu parolni eslab qoling

o'tazibyubos mana paol o'rnaiei mana sms ham keldio'rnatidi videoni oxirigacha tomosha qilib o'tkazmasdan uchun rahmat kanalimga yangi bo'lganlar obuna bogochasi bosib kommentariya qoldirishni unutmaymiz rahmat